Rock International taqdim etadi. Azal azalda, hali dunyo yaratilmasidan ancha ilgari bir shoh. Ulug'vor podshoh bor edi. Bu podshoh biz xayol qila olganimizdan da yuqorida. Hech kim va biror narsa yetib bora olmaydigan darajadagi yuksaklikda bo'lib, u oxiri yo'q abadiyatning yagona shohi edi. Uning qirolligi benuqson va mukammal donolik, sevgi, shodlik va tinchlikdan iborat bo'lgan. Bu shohlikda quyosh va yulduzlarga ehtiyoj bo'lmagan, chunki podshoning o'zi qirollikning nuri edi. Shohlikning maydoni cheksiz bo'lsa-da, fuqarolari ko'p emas edi. Ayrimlar bo'lsa, bu shohning birorta fuqarosi bo'lmagan deyishadi. Aslida-chi, bo'lganmi? Podshoning ilk sir sanoatlaridan biri shu ediki, u bitta o'zi bo'lganda ham yolg'iz emas edi. Shunday bo'lsa ham, u o'z hayotini boshqa aqlli jonzotlar bilan baham ko'rishni xohladi. Shunday qilib, ezgulik va donolik podshosi, nurli va juda aqlli, son-sanoqsiz ruhiy jonzotlar bo'lmish farishtalardan iborat samoviy viloyat yaratdi. Podshoh ularni har birini nomma-nom bilar va ular ham uni tanib bilishlarini istardi. Lekin shoh farishtalardan tashqari yana boshqa narsalarni ham yaratishni ixtiyor etdi. Natijada u zamon, makon va jismoniy borliq qirolligini aql bovar qilmaydigan koinotni yaratdi. Bu koinotga esa insonlar deb atalgan ajoyib jamiyatga uy-joy bo'lsin deya yer sayyorasini joylashtirdi. Insonlar oilasi faqat ikkita tirik jon, erkak va ayol bilan boshlandi. Podshoh o'z hayotini ular bilan ham baham ko'rishni istadi. Ammo keyinchalik shohlikda dahshatli narsa sodir bo'ldi. Shohlikda isyon ko'tarildi. Avval samoda, keyin esa yerda. Samodagi isyonkor farishta insonlarni asir qilish orqali yerni egalladi. Ammo bu narsalar shohni hayratga solmadi. Podshoh yuragining tub-tubida buyuk qutqarish rejasi bor edi. Bu reja shu qadar buyuk, shu qadar sirli, qudratli va shu qadar ko'p narsani o'z ichiga olgan ediki, uni amalga oshirish uchun ming-ming yillar kerak bo'lar edi. Abadiyat podshosidan yana nimani kutishimiz mumkin? Axir, vaqt unga aslo hokimlik qila olmaydi-ku. Podshoh va uning rejasini bilish uchun uning insoniyatga bergan kitobini bilish lozim. Podshoh deyarli 15 asr mobaynida bizlarga aytmoqchi bo'lganlarini yozish uchun 40 kishini, ya'ni payg'ambarlarni tanladi. Podshoh ularga o'z kalomini berdi. Ular esa bu kalomni o'rama qog'ozlarga yozdilar. Nusxa ko'chirib odamlarga ulashdilar va kelajak avlodlar uchun saqladilar.
Payg'ambarlarning ko'pchiligi bir-birini hech tanimagan bo'lishsa-da, ularning yozganlarida hikoya va xabarning uyg'unligini ko'ramiz. Payg'ambarlarning yozganlari muqaddas bitkilar deb ataladi. Bu bitkilarsiz qayerdan kelib, qayerga ketayotganimizni taxmin qilishimiz mumkin, xolos. Podshoh taxminan 3500 yil avval Muso ismli payg'ambarni quyidagi so'zlarni yozish uchun ilhomlantirdi. Inson faqat non bilan emas, balki Xudoning og'zidan chiqqan har bir so'zi bilan hayotdir. Bugun shohning so'zlari bir kitob holatida, muqaddas kitobda jamlangan. Muqaddas so'zi pok yoki boshqalardan farqli degan ma'noni, kitob esa to'plama degan ma'noni beradi. Muqaddas kitob eng ko'p tillarga tarjima qilingan kitobdir. Minglab papirus va charm o'ramlar esa qadimgi qo'lyozmalar orasida ishonchli saqlanganini ko'rsatadi. Muqaddas bitiklar ikkita asosiy bo'lim: Eski Ahd, Tavrot, Zabur va boshqalar. Va Yangi Ahdga xushxabar kitoblari, havoriylarning faoliyati va boshqalar kiradi. Ahd so'zi bitim, kelishuv yoki shartnoma ma'nosini anglatadi. Eski Ahdda Xudoning rejasi bashorat qilinadi. Yangi Ahdda esa rejaning amalga oshishi bayon qilinadi. Kelajak tarixini faqat Xudogina yoza oladi. Eski va Yangi Ahd o'rtasidagi farq nimada? Bu buyuk podshodan maktub olish bilan o'sha podshoning shaxsan o'zi sizga tashrif buyurishiga o'xshaydi. Muqaddas bitiklar avvalo Yaqin Sharq, Afrika, Osiyo, Yevropaga, undan keyin Amerika va boshqa joylarga yetib bordi. Payg'ambarlar Yaqin Sharqdan chiqishgan. Ularning yozganlari esa har bir xalq, har bir oila va har bir inson uchun, shuningdek, siz uchun hamdir. Agar vaqt va zamonlar osha uzoq-uzoq o'tmishga, hali insonlar sayyora yoki yulduzlar yaratilmagan paytlarga sayohat qila olganimizda, muqaddas bitikdagi ilk so'zlar ortidagi qudrat va ulug'vorlikka guvoh bo'lgan bo'lardik. Azalda Xudo osmon bilan yerni yaratdi, deb yozilgan ibtido kitobida. Bugungi kunda ko'pchilik bu dunyo va undagi ajoyibotlar donishmand yaratuvchi tomonidan yaratilganiga ishonmaydi. Biroq ularning nazariyalari koinotning murakkab tuzilishi va tartibini qoniqarli ravishda tushuntirib bera olmaydi. Podshoh o'z kitobida shunday deydi: Xudoning shuhratini samolar namoyon qiladi. Uning ijodini falak toqi aytib turadi. Ijod haqida gap ketar ekan, qo'llaringizga bir qarang. Bosh barmog'ingizni qimirlating. Kitob, supurgi va bolg'ani ularsiz ushlashga harakat qilib ko'ring-a. Tirnoq, bo'g'im va teringizga e'tibor bilan qarang. Qo'llaringiz bajaradigan yana boshqa muhim narsalar haqida o'ylang. Bunday ijod va asbob kimning ham qo'lidan kelardi? Milliardlab galaktikalarni vujudga keltirish qanchalik donolik va qudrat talab etishini o'ylab ko'rganmisiz? Millionlab murakkab tirik hujayralarni yaratishchi? Yoki bo'lmasa, irsiy belgilarni tashuvchi juda mayda hujayralarni bir-biriga ipday tizib, sizni siz qilib yaratishga kim qodir? Dovud ismli shoh va payg'ambar deyarli 3000 yil ilgari shunday yozgan edi: Ichki a'zolarimni sen yaratgansan. Onamning qornida meni bir qilib to'qigansan. Senga shukrona aytaman, meni ajoyib qilib yaratganing uchun. Sizni yaratgan zot bilan tanishishni istaysizmi? Galaktikalarning yaratuvchisi va egasi bilan to abad birga yashashnichi? Buning imkoni bor. Xudo o'zini oshkor qilgan.
va uni siz ham tanib bilishingizni, oilangiz, jamiyatingiz ham uni tanib bilishlarini xohlaydi. Xudo sizni o'zining rejasini tushunish, sevgisidan bahramand bo'lish, mahobatini ko'rish, o'zingizni uning boshqaruviga topshirish hamda uning ulug'vorligi uchun yashashga taklif qilmoqda. Lekin Xudo sizni aslo bularni bajarishga majburlamaydi. Sababi u shunchaki oddiy shoh emas, Xudo o'sha yagona va ulug'vor podshoh. Bu esa uning hikoyasidir.